Компаниялардың муваффақияты уларга базарда етекчілік қилиш имкониятини берувчи бир қатор омилларга боғлиқ. Аксарият экспертлар бу омил ходимлар деб ҳисоблашади. Шу сабабли UMS мобил оператори кадрлар танлашга, хусусан компанияга ёш ва умидли мутахассисларни жалб қилишга алоҳида эътибор қаратади. Бу жараён қандай амалга оширилиши ҳақида мухбиримиз сўз юритади. Yurtimizdagi eng jozibador ish beruvchilardan biri hisoblanish UMS mobil aloqa operatori yosh kadrlarga doimiy ravishda o'z imkoniyatlari va salohiyatlarini ro'yobga chiqarishga imkoniyat beradi. Bu yo'nalishda kompaniya mamlakatimizdagi shu soha oliy o'quv yurtlari bilan yaqin hamkorlik olib boradi. Masalan, Toshkentdagi Inha universitetida o'tkazilgan tadbirda UMS mutaxassislari talabalarga mobil operator faoliyatiga oid dolzarb ma'lumotlarni, axborot texnologiyalari sohasidagi vakansiyalar hamda kompaniyada amaliyotni o'tash imkoniyatlari haqida so'zlab berdi. Налаживая отношения с университетом Инха в городе Ташкенте. Бу ел біз Ташкенттегі Инха университеті білін олигох талабаларының компаниямызды амали іш тәжірибасыны ашырыш ва кейінчалік уларны ішке қабул қырыш бойынша хамкорлік алоқаларыны йолге қойдык. Тәкідләш керек ки компаниямызды ёш мутахассисларны жалб қырыш бойынша вазифалар UMS компаниясының ходымлар білін ішләш бөлімеге юкілетілген. UMS компаниясы барыча номзотлар үчін ішке олыш ва талабалік вақтыдагі амалиятыны өтәшті бір хіл шарт-шароитлар яратылген. Nomzodlarni kompaniyamizda faoliyat yuritishi, amaliyot o'tishi, doimiy ishlashi uchun saralash jarayonlari tanlov asosida amalga oshiriladi. Arizalarni ko'rib chiqish vaqtida ularning bilim darajasi va malakasini tekshirishga e'tibor qaratamiz. Natijalarni o'rganib chiqib, stajirovkachilar ro'yxatini tuzib chiqamiz. UMS kompaniyasining IT bloki vakillari tadbir ishtirokchilariga axborot texnologiyalari departamentining ixtisoslashuvi, vazifalari va funksiyalari haqida ma'lumot berishdi. Ta'kidlanganidek, hozirgi paytda axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasida texnikaga oid ingliz tilini biluvchi oliy ma'lumotli mutaxassislarga talab kun sayin ortib bormoqda. Toshkentdagi Inha universiteti esa aynan shunday mutaxassislarni tayyorlaydi. Университет Инха в городе Ташкенте является... Ташкенттегі Инха университеті халықаралық дәрежедегі жоғары сәвиелі IT мутахассистерін даярлаушы жұртымыздағы жетекші олий оқу орындарының бірі. Бұл жерде талабалар компьютер инженерингі, дәстүрлі инженеринг ва компьютер тармақтары инженерингі кебі жөнелішлерде білім алышады. Біз ұшбу сахада фаалият жүртуші компаниялар білен өзара манфаатлы хамкорлікні кеңейтіріш бойынша мунтазам іш алып барамыз. Хусусан UMS мобил алоқа операторы білен бұл кебі ұшрашуларны тәшкілләштіріш бойынша самарали алоқалар йолға қойылды. Bunday muloqotlarda kompaniya ekspertlari va mutaxassislari bilan tajriba almashish, talabalarimiz amaliyot o'tashi uchun imkoniyat yaratish hamda kelgusida bitiruvchilarni ish bilan ta'minlash bo'yicha fikr almashamiz. Yosh mutaxassislar yuksak salohiyatga ega. Tadbirkor ish beruvchining vazifasi esa ularda kerakli ko'nikmalarni shakllantirish va bilimlarini amalda sinovdan o'tkazishni o'rgatishdan iborat. Buning uchun UMS kompaniyasida stajirovka mexanizmi yo'lga qo'yilgan. Tadbir davomida Toshkentdagi Inha universiteti talabalari amaliyot o'tash uchun arizalar to'ldirish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Bugungi uchrashuv shakli nafaqat talabalar uchun balki kompaniyamiz vakillari uchun ham qulaylik tug'dirdi. Fikrimizcha tadbirimiz ishtirokchilar bilan o'zaro hamkorlikda o'tdi. Shu o'rinda universitet rahbariyatiga yaratib berilgan sharoit uchun minnatdorlik bildiramiz. Yosh mutaxassis sifatida meni UMS kompaniyasida amaliyot o'tash imkoniyati qiziqtiradi va shuning uchun ushbu tadbirga tashrif buyurdim va o'zim qiziqtirgan barcha savollarga javob topdim. Shu bilan birga universitetda o'rgangan barcha bilimlarimni amaliyotda tatbiq etmoqchi edim. Tadbir so'ngida bizga kompaniya tomonidan tayyorlangan maxsus so'rovnoma berildi va o'sha so'rovnomani to'ldirdim. O'ylaymanki, so'rovnomadan yaxshi natijalarga erishib, tez orada UMS kompaniyasining IT blokida yosh mutaxassis amaliyotchi sifatida ish boshlayman. UMS kompaniyasida kadrlarga tashkilotning eng qimmatli resursi sifatida qaraladi. Bu esa amalda o'z isbotini topgan. Xususan buning uchun eng yaxshi ish beruvchilardan biri bo'lgan kompaniya tomonidan yoshlarga o'z imkoniyatlarini namoyon qilish hamda shaxsiy va professional tajribasini oshirishdek imkoniyatlar taqdim etilmoqda.